Nima majbur qildi seni TikTokga kirishga? Nimadir majbur qilmasi kerak endi. TikTok ko'rish uchun. Baromir ersiz o'tasan bilasanmi? Nimaga? Qo'ymanta o'zim. Peshonaga yozilgani, peshonaga er yozilgan bo'lsa er, yo'q bo'lsa yo'q. Otang, onang bormi? Bor. Nima ish qilishadi? Dadam Rossiyada, ayamlar uyda. Men Samarqanddaman, ayamlar Toshkentda. Uydagilaring yaxshi qarashmagan ekanda senga. Endi bu qizlarning joyi emas-da bu efirda o'tirish. Nimaga? Yomonmi? Dadang, ayang o'xshamadimi kirganing bilanmi ular? Ular kirganingni bilishadi. Nima o'xshaydi? Menga xo'jayin mas'ul, hamma o'zining hayoti bu. Mana shunday ko'rdinglarmi hozir yosh pakalanglar qanday? Ota bilan onani bir tiyinga olmaydi.